بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: kişi o'zining ayollar mahram ayollari bilan qo'l berishib yoki yuzidan, peshonasidan o'pib ko'rishishligi joizmi debdilar. Ya'ni masalan, kishi o'zining onasi bilan peshonasidan o'pib ko'rishadi yoki opasi bilan yoki singlisi bilan qo'lini ushlab ko'rishadi. Mana bular inshaalloh joiz mahramlar. Mahramlar bilan qo'l berib ko'rishish va yuzi yoki peshonasidan o'pib qo'yib ham ko'rishish yoki quchoqlashib ko'rishishlik ham joiz. Chunki Alloh taolo oyatda ayollar berkinishligi haqida gapirib, "Va la yubdina zinatahunna." Ayollar zinatlarini oshkor qilmasinlar degan. Illo istisno bergan kishilar mana mahramlarga istisno beryapti zinatlarini oshkor qilishga. Erlari yoki otalari deyapti. Yoki erlarining otalari, ya'ni qaynotalari. Yoki farzandlari yoki erlarining farzandlari yoki aka-ukalari yoki jiyanlari yoki opa-singillarining bolalari yoki o'zlariga o'xshagan musulmon ayollar deyapti. Yoki o'zlari qo'llarida bo'lgan qullari. Demak, bular mahramlari. Va yana amakilari, tog'alari ham mahramlari. Mana bu yoki emikdoshlar, ular ham mahramlari. Bular holida hozir Alloh taolo ziynatni ochib o'tirishga ijozat beryapti. Ziynat ochib o'tirishlik degani ayol kishi, ya'ni chiroyini ko'rsatib o'tirishligi. Urfga qarab, masalan, ro'molsiz ham o'tirishligi, hijobsiz ham o'tirishligi joiz. Mana bu mahramlar oldida. Endi ko'rish joiz bo'lgandan keyin ushlab ko'rishlik ham xuddi shunaqa joiz, ya'ni qo'l berib ko'rishlik mahramlari bilan va hattoki quchoqlashib ko'rishlik ham joiz. Bunda hech qanday inshaalloh yomonligi yo'q. Endi faqat to'g'ri urf-odatga rioya qilish kerak. Bir joylarda endi agar insonlar yomon ko'rsa, shunaqangi inson o'zini singlisi bilan quchoqlashib ko'rishligini odamlarda bir shubha, yomon gumon tug'dirmaslik uchun shunday qilinmasligi kerak, lekin shar'an monilik yo'q. Vallohu alam.